Orqa farida bagaj ochadigan knopka joylashgan. Qarang. Nima qilgan? Toyota Avalon $8300 ga. Jigar, olsa boradigan joyimi deyman-da. Narxini qarang, biznes klass mashina-ku bu. Xo'ja akalar, mashinada yurishgan. Qop-qorasi. Diskalarini ham qarang, takoy. Menimcha zo'r narx, bunaqa narxga hali Toyota Avalon sotilganmi yo'qmi bilmayman. Mana rulini tiktirib olsangiz bo'lar ekan mana shu qismi. Lekin qolgan qismi qarang, mana yog'och joylari zo'r bo'lib turibdi-da. G'iz-g'izga eshakdek mashina. Toyota bilasiz dunyodagi eng kam buziladigan, ustaga bormaydigan mashina. Qiladigan ishlarni bitta polirovka qilasiz, bitta ximchiska qilasiz. Oldini hadoyda chashkami nimadir ovoz chiqyapti dedilar. Oy, shu bir grubi $500 cha xarajat qilasiz, qurt bo'ladi. 8300 ga berib yuborilyapti. Like bosingmi? Jigar, yaqinlaringizga tarqatib qo'ying. 2007-yil probegi 500 ming bo'libdi. Propallari ham bor. Jigar